Olib keldingmi? Oling, ha. Ha, молодец. Bu nima bu? Nima bu? Bacham? Nima olib kelmoqchisiz-ku? Bu nimani olib kel? Nima bilan yeysan buni? Ye. Mana dada. Velik bilan ovqat yegan odam ko'rgandingmi? Bacham. Bu baloni almashtirish kerak, haymi? Hamsoyankidan borasan-da, 18 nimasini olib kelasan, baloni yechaylik, qaytarib beramiz keyin, haymi? Bor, hamsoyankidan. Mana qarang, amaki dadam zotdi, ana 18 nimani berar ekaningiz. Balon yechayotgan. Nimani? Bilmayman, 18 nimadir olib keldilar. Bilasiz. Mana dada, 18 olgan 42 bor ekanda. Bu yoqqa. Bunda yechib bo'lmaydi, bacham. Yechib o'yladi dada, qanday yechib o'yladi? Hey! Patinka bilan balon yechgan odam ko'rganmisan? Uch yo'qol ko'zima ko'rinma, o'zi urib o'ldiraman man seni. Bacham, ana shu parniga hozir chigir qilamizda bodring ekamiz, tushundingmi? Qishda o'zimizda yaxshi bo'ladi. Tushunding? Hozir nimani olib kelasan? Sen bu yoqdan boshlaysan, men bu yoqdan boshlayman, tushundingmi? Bir soatda nima qilib tashlaymiz, davay. Olib kel, nima? Mana dada. Nima bu? Bu Dotsik'in yangi mahsulotlari, mana salatlar chiqqan yangi. I mana bu Amiga so'rab degan yangi lavash chiqqan. Вообще ta'mi zo'r, og'zingizda eriydi. Yo'qdi. Yo'q. Boringni gatman olib kechib o'tamiz. Dots Chicken'da mana shu ko'rib turgan mahsulotlaringiz 6 daqiqagacha tayyor bo'ladi. Agar tayyorlab berisha olmasa, kelasi safar kelganingizda 50% chegirma bilan sotib olishingiz mumkin.